Hech kim kelganda baribir. Bir obyektimizga chiroyli holatda kameralar o'rnatib ishlatib berganmiz. Bu obyektimizda o'g'irlik bo'lgan. Mana kamerani endi foydasiga tegyapti. Yaxshimisiz deb turavermadi. 2026-yil 4-oy 9-число da soat 3 dan 11 minut o'tganda. Siz bilan kelganman nega? Nima voqealar bo'lyapti deb kelib yurganman shu yerda. Tashqaridagi kameradan ko'rsatishi. Uyimda Qara, million tepasi. 2-4 million, 5 million. Tushmayapti. Yana qaytib kiryapti Keyin endi. ular ham menimcha bir balo qo'ydi nimasiga. Aytdim, Xudoyim balki sizlarga ham o'rnak qilayotgandir dedim.